A'udzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrohmanirrohim. Yaratgan Allohim o'zingga behisob, beadad shukrlar bo'lsin. Men shanba kuni umra safariga jo'nayotgan edim. Alloh bu niyatlarimni ijobatga olib, to'g'ri meni qizimnikiga kelganimda reanimatsiya bo'limiga keltirib qo'ydi. 18 ming olamini bezbetun yaratgan Allohim shukronalar bo'lsinki, Shuhratjon, Shavkatjon, Islomjon, Og'abek, Tohirbek hammalari Islomjon Mamatxonovichlarning shirin gaplari bilan operatsiyaga Bismillahirrohmanirrohim, men tayyorman, men kasal emasman, albatta yurib chiqib ketaman deb kirib keldim. Shu tilaklarim bilan ko'zlarini nurlari burgutli ko'zdan ham o'tkir bo'lib, 26 yilgi dardimni yo'q qilishdi. Allohim hech qachon hech qaysimiz kasal bo'lmaylik. Vala havla vala quvvata illa billohil aliyil azim. Amin. Allohu akbar.